Barchaga salom do'stlar. Bugungi videomiz Farg'ona shahrida qaysi do'kondan bo'ladi? Maishiy texnika do'konidan. Navbatdagi video xolodilniklar haqida narx-navolarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bugungi kunda xolodilniklar bilan tanishtiradigan bo'lsak, men sizlarga Hisense brendidan original 4 teshikli xolodilnikimizni tanishtirib o'taman. Bilasizlar, ichlari полностью metal cooling bo'ladi, metalli bo'ladi. Bu xolodilnik ishlashini tezlashtirib beradi hamda svet o'chib qolganda 12 soatgacha sovuqni ushlab turishga yordam beradi. Hop, bularning eski narxlari 20 million, 21 million so'mdan sotilgan xolodilniklarimizni hozir skidga qilib qo'ydik. Bemalol sizlar bizning do'konimizdan bularning narxini 17 million so'mdan xarid qilsalaring bo'ladi. Inverter motor 140 voltdan 260 voltgacha bemalol ishlataverasizlar. Oldilari glansli 150 kilogacha bo'lgan yukni bemalol ko'taradi. Tashqarida boshqaruv elektronik sensor tablosi bor. Bemalol o'zlaringga qulay sharoitda boshqarsalaring bo'ladi. Hop, shu orada LG brend bo'yi 1.95 modeli sensorning tablosi bor. Bunda ham ichlarini ko'rishlaring mumkin. Bu ham metal cooling bo'ladi. Sovishni tezlashtirib beradi. Hop, bularda narxini hozirgi kunda 11 million 400 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bular ham skidkada. Seri svet, metalik svetlari. Hop, shu orada Hisense'imiz bor. Eni 70 bo'ladi, bo'yi 1.90. Ichki qismi ancha keng. Bemalol katta ro'zg'orlarga maza qilib ishlatasizlar. Bular ham metal cooling. Bularda narxini ham ancha skidga qilib qo'ydik. Bularda narxini 9 million 100 ming so'mdan bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Ular ham inverter motor, pastokka bemalol ishlayveradi. Xuddi shu modelimiz Stanley svet, endi sal kichikroq modeli. Ichki qismi oddiy bo'ladi. Hop, buni narxini 6 million 300 ming so'mdan qilib qo'ydik. Bo'ylari 1.95. Sensorning tablolari bor. Hop, bu Indezit rossiyskiy brend. Ko'rishlaringiz mumkin. Rossiyani o'zi bilgan bo'ladi. Hop, bularning ham narxi arzon. Bularda 5 million 100 ming so'mdan qilib beramiz. Bu ham bo'yi necha? Bular bo'yi 1.95. Mashhur ekanlarimiz hammasi 1.95. Bu modellarimiz bor. Bo'yi 1.80. Bu sal kichikroq. Bu ham shu LG brendniki sensornisi. Hozir ko'rganimiz kichikroq modeli. Buning narxini 9 million 300 ming so'mdan qilib qo'ydik. Ko'rishlaringiz mumkin, metal coolingi bor. Bu esa marazdilka qismi 3 ta konteynerli bo'ladi. LG original ofitsialniy garantiyali. Narx 9 million 300 ming so'm. Shu orada Avangard brend Xitoydagi bemalol Yevropaga eksport varianti. Buni ham sensor tablolari bor. O'zlaringga qulay sharoitda boshqarsalaring bo'ladi. Buni ichki qismlari. Buni ichki qismlari anaqa polkalarni ham alohida o'zlaringga moslab ichiga yoki tashqari tomonga chiqarib olsalaring bo'ladi. Qisqartirib uzun qilsalaring bo'ladi. Alohida baklashga qo'yadigan funksiyalari ham bor. Hop, bularning narxi 6 million 450 ming so'mdan. Bulardan oldi glansli bo'ladi, shishali. Bu esa Samsung brend original. Ko'rishlaringiz mumkin, ichki qismlari. Hop, bularning narxini 7 million 450 ming so'mdan qilib beramiz. Bu oq svet bo'ladi. Tablosi bor boshqargani. Marazdilka qismi bu ham 3 ta konteynerli bo'ladi. Inverter motor 400 voltgacha bemalol ishlataverasizlar. 130 dan 400 gacha motor bemalol ko'taraveradi. Bular ko'rganlarimiz hammasi no frost, воздушный, havo bilan sovutadi. Bu modelimiz esa devorlar bilan sovutadi. Воздушный emas, Hisense brendniki, bu ham original. Bu faqat mana tomon devorlari bilan sovutadi. Buning narxi 4 million 400 ming so'm. Hop, buni keyin bunaqa tashqarida cooler vazifasi bor. Ichiga suv quyib qo'yilsa, tashqaridan quyib ichsa bo'ladi. Ichida sovut beradi. Xuddi shu orada bo'yi 1.70 bo'lgan, enini o'zi 70 bo'lgan Hisense brendniki. Bu metal cooling ko'rishlaringiz mumkin. Eniga lekin anchagina keng. Ichki qismlari ham katta bo'ladi. Bularning ham narxi skidkada. Bularning narxini 9 million so'mdan qilib beramiz. Qorasi bu. Mebelga qo'ysam ham ancha chiroyli chiqadi. Tagini ham ochib ko'rsatib qo'yaylik. Tagini ham ikkita katta konteyneri bor. Ikkita alohida bo'lingan konteynerlari bor. Endi bular o'zimizning ro'zg'or bor, kichikroq xolodilniklarimiz. Hop, ko'rishlaringiz mumkin. Bu ichki qismlari 3 ta bolkalari bo'ladi. Brendimiz Avangard brendidan. Bular ham skidkada.
2.850.000 so'mdan xarid qilsalar ham bo'ladi. Bu mokriy sveti. Olasalaring stolnoy svetlari ham bor. Xuddi shu xolodilnigimizdan Immer brendniki oq sveti. Buni narxini 2.700.000 so'm qilib berdik. 3 yil garantiyalari bor. Hozirgi avangardimizni bu esa stolnoy sveti. Buni narxini 2.850.000 so'mdan bemalol olsalaring bo'ladi. Bu ichki qismlari ikkita bolkali bo'ladi bular. Nima razilka qismi. Hop, xuddi shu orada Stolnoy Beston brend, Turkiya brendi bo'ladi. O'zbekistonda yig'iladi. Ichki qismi bu 3 ta bolkali, bolkasi ham ko'proq. Bu razilka qismi. Hop, bularning narxini 2.750.000 so'mdan bemalol shu do'konimizdan, Hisense do'konimizda xarid qilsalaring bor. Bu Hisense brendniki kullerli qulf kaliti ham bor. Buni asl narxi 3.800.000 dan 4 milliongacha sotiladi. Hozir buni ham skidkada 3.300.000 so'mdan bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. 3 ta bolkasi bor. Stolnoy svetda. Qulf kalitigacha bor, kullergacha bor. Ichiga suv qo'ysalaring, tashqaridan qo'yib ichsa bo'ladi. Sovut beradi. Unaqa tomoqda og'ritadigan darajada bo'lmaydi. O'rta holda bo'ladi.